Follikulani o'stirishga dori yozib berayotgan patsientlarimga bitta iltimos: hech qachon qabulimga kelgan boshqa patsientlarga "Mana bu dorilarni iching, siz ham follikula o'stirishga yordam berar ekan" deb tavsiya qilmang, chunki siz bu bilan mani ishimni juda yam qiyinlashtiryapsizlar. Bugun bir emas, to'rtta patsient kelgan, bir biringlardan eshitgansizlar, na tekshiruvdan o'tgan, tekshiruvdan o'tmasdan, hali УЗИ ga tushmasdan turib ichib kelgan. Har bitta dorini o'zini ichish qonun qoidasi bor. Sizda agar haqiqatdan ham follikula yaxshi o'smayotgan bo'lsa, uni o'zini tekshiruvlari bor. Oldin sizni trubalaringiz ochiq yopiqligini, keyin turmush o'rtog'ingizni, ya'ni eringizni urug'ini harakatchanligi yaxshimi, urug'ini sifati yaxshimi и sizda bachadon qavati yaxshi o'sadimi, mana shular tekshiruvdan o'tilishi kerak. Sizda gormonal o'zgarish yo'qmi, qayerda qanaqa kamchiliklar bor, mana shu tekshiruvlardan o'tasiz. Agar sizda haqiqatdan ham follikula yaxshi yetilmayotgan bo'lsa, qayerdadir kamchiliklar bo'lsa, ko'rigimdan o'tganingizdan keyin sizga o'zim tavsiya qilaman. Chunki kimdir sizga bu dorilarni tavsiya qilsa, просто borib aptekadan sotib olib ichishingiz mumkin emas, chunki bular hammasi gormon. Sizda gormonlar o'zgargandan keyin, tabiiyki, yana homilador bo'lishingiz kechikadi.